assalomu alaykum hammaga kanalimga bir bor xush kelibsiz siz bilan yana shahlod o'tgan videomda sizlar layklarni ayamasdan fayk payk qo'yib tashlabsizlar bundan juda yam xursand bo'ldim bu uchun sizlar uchun kattakon rahmat bugungi videomda o'z biznesingizni chet elga eksport qilish yo'llari va qaysi tarmoq orqali siz onlayn do'kon ochishingizni ko'rsatib bermoqchiman bu do'konni saytni nomi Shopify deb nomlanadi mana masalan o'zbekistonda ko'pincha biznes turlari yoki biznesmenlar kichik biznes yurituvchilar o'zini mahsulotini o'zini mahalliy aholiga sotadi vaqti kelmadimi, kelmadimikin chetga sotishi yoki o'z mahsulotni chetga eksport qilishga va qaysi yo'llar bilan o'z mahsulotni chetga sotib yoki chetdagi yashaydigan odamlarni o'ziga ka, e'tiborini qarata oladi bugun shular haqida to'liq ma'lumot beraman mana masalan sizda biznes bo'lsa bu do'konlar do'konda kiyimlar sotasiz balki o'sha ishlab chiqargan kiyimlaringizni o'sha saytga qo'yib turib o'z biznesingizni rivojlantirasiz yoki hm deb nomlangan do'konlarga o'xshash gigant kompaniyalar sizga you know, buyurtma berib turib biznes to biznes tarmog'i orqali ish yo'nalishi orqali yoki biznes yuritasiz bugun shularni hammasini ko'rsatib beraman qani man o'zimni kompyuterimga o'tsam mana hozir man google qidirish tarmog'ini ham ochib oldim <sum> bu yerga yozilishi kerak bo'ladigan narsa Shopify fiye deb yozaman mana bu yerda yashil iykonli logotip chiqadi bosh ofisi kanada atavada mana bu yerda bosaman shop degan narsaga mana shop fiyi veb sahifasiga ham kirib oldim tepasida har xil turdagi navigation bar turibdi bu degani turli xil kategoriyalar bossangiz har xil kategoriyalarga bo'lingan mana pricing learn login free i start free free trial turibdi bu yerda siz o'zinizni biznesiniz kulolchilik bo'ladimi o'ymakorlik bo'ladimi san'atlari yoki o'zingizni boshqa bir biznes kiyimlar ishlab chiqarasizmi bu narsalarni antikar narsalarni sotasizmi shu orqali o'zingizni biznesingizni qo'shimcha daromad orqali rivojlantirishingiz mumkin build your biznes deb bi yozib qo'yilgan mana bu yerda o'zingizni email adresingizni kiritib turib boshlashingiz mumkin registratsiya qilishni koronavirus tufayli shopify chegirma bergan to'qson kungacha tekinga ishlatishingiz mumkin sal pastga tushadigan bo'lsa, start your business journey deb yozib qo'ygan. find a business name buy a domain and create a brand with our free tool tools. o'zizni biznesingizni nomini yarating domein sotib oling va bizni qurilmalar orqali o'zingizni brendingizni yarating deb yozib qo'yilgan sell everything Ha, hamma narsani sotishingiz mumkin bu yerda boya aytganimdek agar yog'ochdan ustasi bo'lsangiz bu mebellarni qilsh qilishni bilsangiz o'zinizni veb sahifangizni yaratib turib mana shu yerda o'sha mahsulotlaringizni qo'yishingiz mumkin shu mahsulotni qo'yganingizda bu odamlarni e'tiborini jalb qilishingiz uchun mana bu yerda shu anonsingizni e'loningizni instagram tarmog'ida ham yoki amazon tar uh, sotish tarmog'ida ham reklama qilishingiz mumkin o'zizni akkauntingiz orqali qanaqa ko'rinishda bo'lishini ham ko'rsatib turibdi ekzemplar qilib pastga tushadigan bo'lsa, market your business turibdi agar mana mana bu krossovkalar krossovkala chiqadigan bo'lsangiz manage everything hamma narsani boshqar deb yozilgan mana bu yerda qolib ketdi take uh, the thework out of marketing with built in tools that help you create execute and analyze campaigns on facebook and google marketingni o'sha facebook google orqali ham qilsang bo'ladi <laughs> deb yozgan pastga tushamiz hamma narsani boshqarish mumkin qancha daromad tushganini analiz qiladigan o'zini sistemasi bor qaysi kod orqali o'sha tranzaksiya bo'lgani ko'rinib turadi mana bu yerda mana bu yerda savdoyngiz tushib ketayotgani yoki ko'tarilgani ko'rinishi mumkin mana shutaga ishlaydigan odamlar yetti kuni yigirma to'rt soat mavjud bo'lar ekan. agar u bu yordam kerak bo'lsa mana murojaat qilasiz Shopify o'zini mahsulot dasturi bor O'shani ham ko'chirib yuborishingiz mumkin va 3200 ming ortiq dasturlar bilan moslashtirilgan ekan shu Shopify dasturi Shopify Expert. shu Shopify Expertini agar u yordam kerak bo'lsa shu Shopify ekspertini yo'llashingiz mumkin shu ekspert sizga yordam beradi biznesingizni yo'lga qo'yib olishga mana bu statistika turibdi qancha odam qancha biznes va qancha mamlakatdan shu tarmogi foydalanishligi haqida ma'lumot berilgan masalan bir milliondan ortiq biznes turlari mana faoliyat ko'rsatadi ularni ichida 175 ta davlat o'z ichiga oladi va shu biznes turlari qancha foyda ko'rganini ko'radigan bo'lsangiz mana mana yerda turibdi bir yuz ellik besh milliard turibdi billion milliard hisoblanadi aqsh dollarida bu juda yam katta mana mana uh, we have been able to build ma yerdaha mana shu odamlar mana shu sayt orqali o'zini brendini yaratgan mana mana bu yozib qo'ygan qanaqa saytlarligini kelinglar bittasiga tashrif Close buyuramizturi o'shani saytiga ham kiraman hozir mana kim chiqarish ishlab chiqarish veb sahifasi ularni do'koni o'zligiga mos ravishda dizayn yaratishgan mana bu pastga qaraydigan bo'lsangiz boya aytganimdek mana poer by shopify turibdi qaysi tarmoq tizimi orqali to'lov tizimi orqali siz to'lashingiz mumkinligi mana bu yerda yozib qo'yilgan mana shu yerda o'zligini sotuv biznesini ham rivojlantirishyapti Juda ham ajoyib va boshqasiga o'tadigan bo'lsak nalata turli xil dekoratsiyalar ishlab chiqarish bilan shug'ullanar ekan bu kompaniya hozir bu ham shofadan foydalanish kerak bu yerda ko'rinmayapti lekin qayergadir turgan bo'lishi kerak boshqasiga o'tamiz kerin finch kiyim sotish biznesi bilan shug'ullanadi mana shu kerin finish kompaniyasi mana bu yerda o'z mahsulotlarini narxlagan bu rivojlangandan keyin o'zini uka o'zini okay. huquqlarini sotib olgan bu kompaniyalar o'shaning uchun Shopify dan ajralib chiqib ketishgan rivojlangandan keyin bu juda ham ajoyib mana shu kompaniyalar shundan foydalanib turib va keyinchalik alohida bo'lib chiqib ketishgan Pricingni bosadigan bo'lsa, 3 xil turdagi narxlash tizimi bor bu yerda 90 kundan keyin to'lashingizga to'g'ri keladi bu narxlar agar sotadigan mahsulotingizga solishtirganda bu narxlar hech narsa bo'ladi hech narsa bo'lmay qoladi Biznesingiz rivojlanib ketganida boshida qiyin bo'lishi mumkin keyinchalik o'zini oqlaydi degan umiddaman 30 dollar ekan oyiga 80 dollar oyiga 300 dollar oyiga bu qaysi tomonlama yordam berishligi qaysi jihatlari bilan foydaliligi ko'rsatib qo'yilgan o'zinizlar kirganinglarda o'qib olishinglar mumkin agar hammasini hozir o'qib ko'rsataman desam vaqt o'tib ketib qolishi mumkin vaqt video cho'zilib ketadi mana mana bu bosganim menejer bosdim shipingni bosdim shepingda bu yetkazib berish tarmog' tizimi hisoblanadi agar buyurtma tushsa o'sha mahsulotni yuborish uchun yuborganingizda to'qson foizga chegirma olishingiz mumkin ekan o'ziz to'qson foiz puligizni o'zizda saqlab qolishingiz mumkin ekan mana to'qson foizgacha chegirma beradi usps degan kompaniya uni bilmayman lekin ups degan kompaniya bor u taniqli kompaniya dicha kompaniyasi ham birga hamkorlikda ishlar o'zinglar kirsanglar mana bu yerda tushunib olishinglar mumkin qanaqa yo'llar bilan qilinishi mana ko'rsatib qo'yilgan kichkina boksda to'qson foizgacha o'zigizni pulingizni saqlab qolishingiz mumkin o'rtacha boks yetmish foizgacha po maler buni tushunmadim lekin qirq gacha o'zingizni pulingizni saqlab qolishingiz mumkin paymentsga keladigan bo'lsa, boy aytganimdek mana shu to'lash tizimlari orqali to'lovni amalga oshirsangiz bo'ladi visa Mastercard, american Express, apple pay google pay man bilmayman mana shu tashkilotlar tomonidan xavfsizlik o'z zimmasiga olingan mana mana kurs, uh, bu yerdako' ko'rsatib qo'yilgan to'langan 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 tranzaksiyada to'lanadi hali yetib kelmagan lekin o'tkazilgan capitlni si. bosadigan bo'lsak har xil kompaniyalar o'zini nimaligini ko'rsatib o'zini tushunchalari va shu sayt orqali foyda ko'rgani haqida yozgan masalan mana bu yerda hers foodni bossak bosamiz mana ko'rib turadigan bo'lsanglar har xil yeguliklar bilan shug'ullanadi pishiriqlar bilan halol deb qo'ygan tepasiga sal mana tepaga to'g'irlasam por bsho deb yozgan shu kompaniya ham mana tarmoq tizimi orqali o'z faoliyatini olib boradi agar kichik kompaniya bo'lsangiz shu juda ham qo'l kelishi mumkin to siz programis topib o'zingizni veb saytingizni yaratgunizcha ancha vaqt ketib qolishi mumkin sekin sekin rivojlanish uchun mana shundan foydalanishingiz mumkin Men Ma o'zimni malimni emailimni kiritaman boshlang'ich ro'yxatdan o'tishni birinchi bosqichdan ham to'ldirdim o'tib oldim desam m bo'ladi o'zimni jmilimni yozdim parolimni yozdim keraklar o'zimni kitob do'konimni ochsam Books deb yozdim ozgina vaqt oladi sani do'koning tayyor deyapti mana bu yerda turli xil kategoriyalarni tanlaysiz o'zizga kerakli narsalarni playing around. im not selling selling product yet. I'm selling just not online man shunchaki o'ynab yuribman u yoqda bu yoqda deb yozgan shunchaki kirdim degan ma'noda kelyapti man hech qanaqa mahsulot sotmayman man mahsulot sotaman lekin onlaynda emas man sotaman lekin har xil sistemalar orqali i'm selling just not online bosaman choose one i'm just playing around with man shunchaki sayr qilib yuribman shopay tarmog'ini ichida deyapti i'm learning and need more time man o'rganyapman ko'proq vaqt kerak deyapti i will be ready in few weeks i'm ready to go i'm ready to go bosaman tarjimasiga keladigan bo'lsak man juda oz haftalarn ichida tayyor bo'laman man o'rganish uchun ozgina vaqtim kerak bo'ladi degan how do you want to sell online only in person only bot online in person online orqali shaxsiy va ikkalasi degan ma'noda kelyapti ikkalasini bosaman whereillinperson mmarket bozorn tanlayman hozir mana bu yerda yozib qo'ygan what is your current revenue sizni foydangiz qancha uh, deb yozgan tushadigan foyda besh ming krondan ellik ming krongacha bosaman qaysi kategoriya bo'yicha siz faoliyat yuritmoqchisiz o'shandan man e home, home garden bosaman mana shunda bo'lishi kerak kitob do'koni next bosaman keyingi sahifadagi ro'yxatdan o'tishda o'zim haqimda ma'lumotni to'ldirib oldim. ko'rib turganingizda mana enter my store bosaman sal ozgina vaqt oladi registratsiyadan o'tib bo'lganingizdan keyin sizni profilinigiz mana bunaqa ko'rinishga ega bo'ladi mana bbu yerda nomi ko'rinib turibdi at domein domain sotib olishingiz mumkin Buy new domain. masalan nova desam. nova book mavjud emas uni o'rniga novabooks dot net nova dot org shunaqa domenlar sotib olish mumkin bizga hozir kerak emas onlayn store ko'rinishiga keladigan bo'lsa mana shu bosiladi bosib turib Ka kastomzni bosaman buni o'zgartirish uchun mana buni bosib turib change bosasiz yoki luboy mana free image turibdi mana shu yerdan любой temaga o'zingizga tegishli temani yozib turib o'sha tekin rasmlarni qo'llashingiz mumkin mana u hozir o'zgartirib bo'ldim mana bu book story deb yozdim mana bu muhim emas tez o'tkazib yuborish uchun tez tez yozib tashladim mana bu ahamiyat bermasdan featured collection deganda taniqli to'plamlar degan ma'noni anglatadi mana shu yerga taniqli to'plamlaringiz paydo bo'ladi mana shu yerda o'zinizni onlayn internet do'koningizni rivojlantirishangiz bo'ladi mana bu yerda o'zingizni o'zgartirib o'zizga mos ravishda q qilib olishingiz mumkin mana bu yerda eng oxirgi chiqqan mahsulotingizni qo'ysangiz mana bu yerda kimlar sizga uh, yaxshi t fikrlar bergani haqida yozib qoldirishingiz mumkin yoki okay, mana bu yerga yozib qoldirishingiz mumkin mana b yerda chiroyli reklama bannerini qo'yib qo'yishingiz mumkin mana bu yerda eng yaxshi mahsulotlaringizni shunaq qilib rivojlantirsangiz bo'ladi u bu mahsulotni qo'ymoqchi bo'lsangiz produktga ki kirasiz man уже yaratib bo'ldim unchalik aniq ma'lumot kiritmadim va video cho'zilib ketmasligi uchun mana bu yerni bosasiz o'shani bosganingizdan keyin mana bunaqa narsa chiqib keladi titlega mana shu kitobni anaqasini qo'ydim любой bitta kitobni internetdan ko'chirib olib desriptionga mana yozishim kerak edi yozmadim vaqt cho'zilib ketmasligi uchun mana bu yerga ahamiyat berasizlar qirq dollar bo'lsa qirq kron deb qo'yaman 30 kron qilib qo'yaman oldin ko'rsatadiki bu yerda oldin 40 kron narx bo'lgan kitob endi 30 kron bo'ldi deb qo'yadi mana bu yerda qancha quantity miqdori degan ma'noni anglatyapti o'sha mahsulotingizni nechta miqdori bor sizda o'shani aniq qo'yib qo'yishingiz kerak agar mahsulot miqdoringiz kam bo'lsa yoki buyurtmalaringiz ko'payib ketgan bo'lsa siz ularni qoplash uchun zararga kirib ketishingiz mumkin agar kitobni orqasida esbn degan shtrix kodi bor o'shani kodni yozib qo'yasiz shu orqali ham topishligi mumkin bu kitob o'sha onlayn onliyn magazinizda ko'rinishi uchun date turadi man o'n yettinchi aprel deb belgiladim soat to'qqizda o'sha ko'rinishni boshlaydi agar o'sha mahsulotingizni o'chirib yubormoqchi bo'lsangiz delать product deb bosasiz hozirchali sevi bosdim hoeni bosaman mana <might> analitika o'zizni ishingiz qanchalik daromadingiz qanchalik yaxshi ketayotgani foydami yoki zarar ketayotganini tekshirib borishingiz mumkin maniki endi yangi bo'lgani uchun unchalik ko'rinmayapti mana buyrd buyurtmalarni ko'rishingiz mumkin Nech foiz chegirmalar borligi marketing turli xil narsalar soat to'qqiz bo'lguncha kutamiz sal ungacha agar siz onlayn um, tarmoq tizimiz onliyn do'koningizni yopmoqchi bo'lsangiz boshqa kerak emas bo'lmasa settingni bosib turib plan and permissionni bosasiz o'zizni profilizga kir, kirganingizdan keyin mana bunaqa ko'rinishga keladi mana bu yerda work with an expert turibdi pause uh, your s uh, eksport bilan ishlash uh, sizni do'koningizni azgi, bir pas ozgina muddatga to'xtatib turish degan ma'no anglatadi close your store buni o'zizni do'koningizni o'chirib yuborishingiz mumkin shu yerda yaratilgan profiligizni bu yerda juda yam ajoyib onlayn do'kon ochishingiz mumkin shunaqa qilib soat to'qqizdan oshdi hozir onliyne storimga kiraman kirganimdan keyin katalogga bosaman mana o'sha kitob qo'yildi kitobga kiraman anonsga mana ko'rib turganinglardek o'sha kitob e'lon tariqasida chiqdi 40 krom bo'lgan o'ttiz kronga tushgani skidka bo'lgani ko'rsatilyapti soliq ichi o'z ichiga olingan now. Men o'zimni kartamni kiritmaganman hali o'shaning uchun shunaqa ko'rinishga ega mana o'zingizlar to'g'rilab olishingiz mumkin O'zingizlarni didinglarga mos ravishda endi indo... kartani kiritishga keladigan bo'lsak o'zini asosiy veb sahifasiga qaytasiz shupg boyagi menage degan joyi bosib turib paymentni bosasiz login to setup etup pe... e, uh, payment bosib turib nova book tanladim man mana bu yerda o'ziz to'ldirib chiqishingiz kerak agar papleda kontngiz akkountingiz bo'ladigan bo'lsa mana shu yerda registratsiya qilishingiz mumkin afsuski boshqa to'lov tizimlarini ko'rmayapman pepuldan tashqari keyinchalik ochilsa kerak biznes yurishib ketgandan keyin shunaqa qilib shopify haqida bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shu edi agar bu ma'lumotlar kam kamlik qilayotgan bo'lsa youtube tarmog'idan o'zingizga kerakli ma'lumotlarni topishingiz mumkin mani fikrimcha bu tarmoq juda ham ishonarli tarmoq o'z biznesingizni yuritishingiz mumkin shularni bugun ko'rsatib bermoqchi edim videomiz o'z nihoyasiga yetdi video yoqdi degan umiddaman agar foydali deb o'ylasangiz o'zingizni do'stlaringizga yoki qarindoshlaringizga yuboring balki bu video ularga foyda berishi mumkin shu orqali o'z mahsulotlarini chetga eksport qilishlari mumkin siz bilan shahzod bo'ldi keyingi videolarda ko'rishguncha xayr